Tur yo'qol bu yerdan, padaringga la'nat. Iflos qadaming bilan har yerni nas bostirma. Senlarni dastringdan ko'chada yurib bo'lmay qoldi. Zulukdek yopishib olgansan, qochgani joy yo'q. O'zidan kimni yasab qo'yapti u vatan xoini u. Bu oilasini so'kkanim yo'q-ku, tinmay o'zi so'kyapti. Men biror marta bilan oilasini so'kdimmi men uni? O'zidan kimni yasab qo'yapti u vatan xoini u. Kimni yasayapti o'zidan jalab biladi. Otasi unaqa, otasi bunaqa deb. Yana ham dadalari bilan ayalarini hurmat qilgan holatda gapiryapman bilan. Uni bilan ori yo'qda, agar ori bo'lganda meni uyimda non tuz yedi, otasi keldi bu yerga. Ukasi kelib yashadi, o'zi kelib yashadi, qancha kelib yashadi. Meni uyimda qancha yashashdi ular? Uyimda qancha kelib yashashdi? Agar ori bo'lganda meni ota-onamni gapirmasdi yeman bilan. Dadam borib o'sha bir to'g'ram non yegan. Ukam borib non yegan o'shani uyidan. Men o'zim borib bir 15 kun, 20 kunlab yashadim o'shani uyida. Deyardi u bilan. Tur yo'qol bu yerdan, padaringga la'nat. Iflos qadaming bilan har yerni nas bostirma. Senlar